assalomu alaykum azizlar bugun sizlar bilan doktor sabirov bugun gaplashib o'tadigan mavzumuz qiziq mavzu bo'lib bu ayollarga o'xshab erkaklarda ham klimks bo'ladimi bugun shu haqda bilib olasiz Kanalda unday bo'lmasa ketdik azizlar unda mavzuni boshladik erkaklar klimksi klimiks davri faqat ayollarda bo'ladi deganlar adashadi nega deysizmi chunki bunday holat erkaklarda ham uchrab turadi bu davrda erkaklar klimiksining fiziologik va patologik turlari ajratiladi klimiks klimoer so'zidan olingan bo'lib grekchada de, zinapoya degan ma'noni anglatadi bu davrni qarilik va yoshlikni bir biridan ajratib turuvchi pog'ona deb ham atash mumkin xuddi shuning uchun klimiks ya'ni menopauza davrida ayol va erkak o'z tanasida ro'y beradigan o'zgarishlar sabab ba'zan tushkun ba'zan quvnoq goh hammaga zahrini socuvchi bo'lib qoladi gohida esa atrofdagilarga bee'tibor bo'lib qoladi erkaklar <laughs> klimaksga nima sabab bo'ladi klimaks faqatgina ayollarga <laughs> xos deb o'ylasangiz adashasiz bunday holat erkaklarda ham bo'ladi va u andropauza deb ataladi ayollar va erkaklar <laughs> klimaksining farqi shundaki andropauzadan keyin ham erkaklarda reproduktiv faoliyat saqlanib qoladi andropauzaning asosiy belgisi erkaklik jinsiy garmoni bo'lmish testosteron ishlab chiqarishning kamayishidir odatda o'ttiz yoshdan boshlab testosteron ishlab chiqarish yiliga bir ikki foizdan kamaya boradi andropouziyaga chalingan erkaklar o'rtacha qirq besh yoshda bo'ladi testosteron erkaklardagi asosiy jinsiy garmon bo'lib jinsiy a'zolar va suyak mushak tizimining riso rivojlanishi tuklarning chiqishi ikkilamchi jinsiy belgilarning paydo bo'lishi jinsiy maylning uyg'onishi uchun mas'ul hisoblanadi qisqacha qilib aytganda testosteron bu erkakning erkaklik garmonidir garmonal buzilishlar testosteron ishlab chiqarilishi kamayishiga olib keluvchi sabablardan biridir garmonal buzilishlar natijasida spermatogenez ya'ni sperma hosil bo'lishi ham buziladi ba'zida bu jarayon erkaklarda sut bezining kattalashishi moyak va prostata bezi hajmining kichrayishiga ham olib keladi ba'zan ayrim dori preparatlarini qabul qilish infeksiyalar jarohat yoki jarrohlik operatsiyalari tufayli muyakning zararlanishi tufayli ham testasturun ishlab chiqarishi kamayishi mumkin bundan tashqari uzoq davom etgan ruhiy tushkunlik stress ham shunday holatga olib keladi shu o'rinda barqaror jinsiy hayot kechirish ham muhim ahamiyatga ega ekanligini unutmaslik lozim ersaklar klimaks turlari ersaklar klimaksi fiziologik va patologik turlarga bo'linadi fiziologik klimaks keksayish paytida asta sekinlik bilan deyarli sezilarsiz keladi patologik klimaks esa ko'pincha asabning kuchli buzilishi og'ir stress holatiga tushib qolish uyqusizlik tez charchash birdaniga semirib ketish hollari va gormonal buzilishlar yuz berishidir klimaksning bu turida yurak va qon tomir kasalliklari ko'p uchraydi to'satdan yuz qizarib ketishi qo'l oyoqlarning uvishishi va muzlashi shuningdek nevrosrya hamda isteriya ya'ni tajanglik, seazardalik o'ziga ishonmaslik hollari kuzatiladi umuman klimiks davrida asosan jinsiy bezlar shuningdek buyrak usti bezi gipofiz bezi kalqonsimon bezi va sperma ishlab chiqaruvchi mayak to'qimalari atrofiyaga uchraydi yog' qavati esa qalinlashadi kasallikning klinik ko'rinishi va kechishi kasallikning klinik ko'rinishi va kechishi haqida gapirganda yuqorida aytib o'tilganidek har xil a'zo va to'qimalarda o'zgarishlar kuzatiladi biz quyida shular haqida to'xtalib o'tamiz bemorlarda vegetativ ko'rinishlarda qizib ketish yuz bo'yin tananing yuqori qismlarining to'satdan qizarib ketishi ko'p terlash arterial qon bosimining o'ynashi havo yetishmaslik hissi hollari kuzatiladi ruhiy emotsional buzilishlar tez charchab qolish uyqusizlik jizzakilik tushkunlikka tushish xotiraning pasayishi diqqatni bir joyga yig'a olmaslik hayotga qiziqishning kamayishi ish qobiliyatining pasayishi kuzatiladi tanossul tizimi faoliyati ereksiyani yetarlicha bo'lmasligi jinsiy faollikning susayishi jinsiy aloqaga qiziqish ya'ni libidoning pasayib ketishi organizmning buzilish hollari uchraydi suyak mushak teri va yog' to'qimalari tomonidan o'zgarishlar bunda mushak hajmi va kuchining kamayishi kuch va jismoniy faollikning pasayishi quvvatning yo'qolishi bo'g'im va mushaklarda og'riqlar yog' to'qimasi miqdorining ortishi qorin sohasida yog' to'planishi ya'ni semirish suyak tizimining zicdligining pasayishi osteoporoz teri qaninligi va tonusining kamayishi ginekomastiya ya'ni ko'krak bezi kattalashishi kabi o'zgarishlar kuzatiladi yana shuni unutmangki ayrim erkaklarda andropauza ya'ni klimaks ko'pincha ellik oltmish yoshlarda boshlanadi bu davr organizm holatiga qarab turlicha kechadi masalan sog'lom va baquvvat erkaklarda klimaks nisbatan yengilroq surunkali kasalliklar bilan og'riganlarda esa biroz og'irroq o'tishi mumkin bu paytda erkaklar aqliy va jismoniy tolqishni his etishadi ba'zilarda tushkunlik va xafsalasizlik kuzatiladi ya'ni ularda yashashga moyillik va ayollarga bo'lgan qiziqish yo'qoladi boshqa guruh erkaklar esa klimiks davrida migren ya'ni bosh og'rig'i xuruji va qaba ich qotishi kuzatiladi aksariyat erkaklarda de bu davrni qon aylanishi yomonlashib ko'pgina jiddiy xastaliklar yuzaga kelishi mumkin shuningdek bosh aylanishi kislorod yetishmasligi ko'krakning chap tomonida tez tez sanchiq turuş, sanchib turishi asabiychanlik va xotira pasayishi ham yosh o'tayotgan igitlarni jiddiy bezovta qiladi shunday alomatlar kuzatilganda bemor urolog androlog bilan maslahatlashib tegishli davo choralarini ko'rish zarur testosteron tanqisligini bemorlarda bir qator shikoyatlardan bilsa bo'ladi bu shikoyatlar yuqorida keltirib o'tilgan puxta yig'ilgan anamnez va bemorni ko'zdan kechirish androgen tanqisligi tashxisini qo'yishda muhim ahamiyatga ega tashxis qo'yish uchun laboratoriya usullari orasida gormonal tekshirish muhim o'rin tutadi va buning asosida testosteron miqdorini aniqlashdir androgen yetishmasligi ya'ni testosteron yetishmasligi yuqori xavfi bor erkaklar bular jinsiy ojizlik bor erkaklar jinsiy xohish past erkaklar jismoniy faoliyati kam bo'lgan erkaklar surunkali sistemali kasalliklar bor erkaklar ya'ni qandli diabet yurak ishimik kasalligi spirtli ichimliklar va narkotik moddalarni surunkali iste'mol qiluvchilar semizlikka ega bo'lgan erkaklar uzoq muddat davomida garmonal ya'ni glukokortikoid preparatlarini qabul qiluvchi erkaklar ko'krak bezi kattalashayotgan erkaklar ya'ni bor erkaklar qaysi bosqichda bo'lmasin andropauzani davolash darkor bu eng avvalo erkakning o'zi uchun kerak oz bo'lsada testosteron darajasining normallashuvi va bu garmon ishlab chiqarilishining iziga tushishi erkaklarda o'ziga bo'lgan ishonchning ortishiga xizmat qiladi bu esa erkak uchun eng muhimidir erkaklar o'zida də klimaks davrini ya'ni andropauza davrini yengil kechishi uchun quyidagi tavsiyalarga rioya etishi lozim har kuni taomlar tarkibida a s ye b guruhidagi vitaminlar bo'lishi lozim vaqti vaqti bilan quvvat beruvchi giyohlar masalan sjinshen yoki limon o'ti damlamalaridan ichib turish ertalab kamida o'n besh daqiqa jismoniy mashq bilan shug'ullanish to'yib uxlash ortiqcha avazdan qutulish chekishni spirtli ichimliklarni ichishni tashlash uyqudan oldin toza havoda yarim soat sayr qilish jismoniy aloqadan uzoq vaqt to'xtab qolmaslik lozim bundan tashqari tez tez urolog qabulida bo'lib peshob yo'llari va prostata bezi faoliyatini tekshirtirib turish zarur chunki klimaks davrida siyrik chiqarish yo'llari va jinsi a'zolarda o'zgarishlar yuz berishi kuzatiladi nimaga rioya qilish kerak har bir ayol yoki erkak klimaks davriga qadam qo'ymasdan ilgariroq ya'ni o'ttiz besh yoshdan keyin tez tez mutaxassis shifokor ko'rigidan o'tib turishi lozim chunki tibbiy tekshiruvlar jinsiy a'zolardagi yarig'lanish xastaliklarini aniqlabgina qolmay ular zo'rayib saratonga aylanishining oldini oladi klimks alomatlari ro'y berganda mutaxassis shifokor hamda nevropatolog maslahatlariga amal qilish lozim shundagina klimiks davri yengil kechishi mumkin ko'pchilik klimks paytida dori darmon ichishga shoshiladi to'g'ri bugun tarkibida estrogen va androgen garmoni chaqlaydigan yuzlab dorilar mavjud lekin ularni shifokor ruxsatisiz ichish og'ir oqibatlarga gə olib keladi masalan ayolga bu dorilar yoqmasa ko'krak bezlari faoliyatiga salbiy ta'sir ko'rsatishi yoki jinsi a'zolarida endigina paydo bo'layotgan o'smalarni rivojlantirib yuborishi mumkin erkaklarda esa bilib bilmay ichilgan dorilar yurak qon tomirlari va asab torilariga zarar yetkazishi ehtimoli yuqori azizlar bugungi ma'lumotlarimiz sizlarga foydali bo'ldi degan umiddamiz bizni kuczashishda davom eting liyk подписаться esdan chiqmasin hay aytgancha bizni telegram kanalimizga ulanish esdan chiqmasin xayr salomat bo'ling